Savol. Roza qanday tutiladi? Kimlar roza tutishga majbur? Kimlar rozasini keyin tutib beradi? Kimlardan roza tutish soqit bo'ladi? Roza tutishga majbur bo'lganlar quyidagilar. Birinchi, balog'atga yetgan bo'lishi, oqil bo'lishligi, musulmon bo'lishi, sog'lom bo'lishi, muqim bo'lishi, ayollar bo'ladigan bo'lsa, hayz va nifosdan, ya'ni uzrlik holatlaridan pok holda bo'lishlari kerak. Mana shu toifadagi insonlar uchun, demak, roza tutmoqlik farz qilinadi. E'tibor beradigan bo'lsak, roza namoz ibodatiga o'xshash hammaga barobar farz emas. Balki rozani shartlari bor. Yuqorida avvallari ham aytib o'tdik, ana shu shartlari topilgan insonlargagina bu farz qilingan. Bu ham bo'lsa Alloh taoloning marhamati, biz mo'min musulmonlarga o'ta mehru shafqatini namoyon bo'lishidir. Agar xohlasa, bemor va sog'lomga, musofir va muqimga, yosh va qariga hammaga barobar farz qilib qo'ysa ham Allohning haqqi bor edi. Lekin Alloh taoloning o'zi bizlarni yaratgan, bizlarga hech qachon toqatimizdan tashqari biror bir ishni taklif qilmaydi, buyurmaydi. Roza ibodati ham xuddi shundoq. Uzrli bo'lgan insonlar uchun roza tutishlik balki kechiktirib turiladi va ba'zi bir holatlarda esa soqit bo'lib ketish holati ham bor. Yoki o'rinbosar ado etiladi. Masalan, quyidagilar. Kimlar rozasini keyin tutib beradi degan savolga quyidagicha javob berib o'tgan bo'lar edik. Birinchisi, homilador ayollar. Rozani keyin tutib berishga bemalol ruxsat berilgan. Chunki bizning shariatimiz avvalo insonning hayotini saqlashlikka kirishgan shariat ahkomlaridir. Ya'ni uning hayotini saqlash kerak. Hayot birinchi o'rindagi eng muhim narsa. Homilador ayol esa nafaqat o'zi, balki homilasini ham hayotini saqlash kerak. Agar roza tutishlik uning o'ziga yoki homilasiga sog'ligiga zarar beradigan xavf bo'lsa ham ular roza tutmasdan turadilar. Qachon farzandni dunyoga keltirib olganlaridan keyin imkoniyatlar bo'lganda bir kuniga bir kun roza tutib bersalar bo'ldi, boshqa hech narsa ulardan talab qilinmaydi. Ikkinchisi, emizikli ayollar. Mana demak, homilador ayol bolasini dunyoga keltirdi. Endi farzandni hayotini to'g'ridan-to'g'ri saqlash ma'nosida unga onalik sutini berish kerak. Uni yuvib tarash kerak. Uning butun vujudini o'sib, unib bormoqligiga ona o'zini butun vujudini bag'ish etadi. Mana shu borada, demak, farzand uchun eng yaxshi, eng barakotli, eng pokiza, xayrli ozuqa o'zining onasini onalik suti ekan. Shu sut ona iste'mol qilayotgan oziq-ovqatlardan hosil bo'lishini unutmasligimiz kerak. Agar emizikli ayol roza tutadigan bo'lsa, undagi sut kundan-kunga kamayib boradi. Farzandni esa ozuqasi kamayib boradi. Shuni e'tiborga olib shariatimiz emizikli ayollarga ham to farzandlarini sutdan chiqargungacha bo'lgan vaqt ichida rozani tutmaslikka ruxsat bergan. Farzandlarni sutdan chiqarib bo'lganlaridan keyin imkoniyatlariga qarab inshaalloh ilojim boricha tezlik bilan Ramazon rozasini qazosini tutib beradilar. Undan keyingi toifa musofirlar. Safar ham albatta mashaqqatdan iborat. To'g'ri, hozirgi kunda safarda ko'plab shart-sharoitlar bor. Balki kimlarnidir uylarida, muqimlikda yo'q bo'lgan sharoiti safarda paydo bo'lishi mumkin. Lekin shundoq bo'lsa-da, baribir musofirchilik, baribir safar. U yerdagi shart-sharoitga har qancha yaxshi bo'lsa ham shariatimiz ro'zani kechiktirib turmoqlikka ruxsat beriladi. Lekin bizning Hanafiy mazhabimizda mabodo musofirlarda shart-sharoit bo'ladigan bo'lsa, roza tutishga imkoniyatlari bo'lsa, roza tutmoqlik afzal deydilar. Sababi Ramazon oyining fazli, bu oyning barakoti boshqa oylarda topilmaydi. Boshqa oylarda tutilgan qazosi u faqatgina o'sha oyda ado etilgan qazo bo'ladi, xolos. Lekin Ramazonning fazlidan masuva bo'ladi. Shuning uchun imkoniyati bor musofirlarimiz rozani kechiktirmasdan, balki safarda yurgan holatlarda ham sihat salomatchiliklari va boshqa sharoitlari ko'taradigan bo'lsa, tutganlari afzal. Keyingi toifa bemorlar. Alloh taoloning o'zi bandasiga dard berar ekan, albatta ba'zi bir dardlar bo'ladiki, tez-tez holatda, oz-oz holatda taomni iste'mol qilib turishlikka majbur bo'ladi. U quvvat yig'ishi uchun, dardga
bemorlikka, kasallikka qarshi kurashishi uchun albatta kuchliroq, durustroq taomlanishga, ozuqalanishga majbur bo'lib qoladi. Mana shularning hammasini shariatimiz e'tiborga oladi. Demak, bemorlar ham o'zlari toki tanajonlari sihat-salomat holga kelgunlarigacha Ramazon oyini ro'zasini tutmasdan kechiktirib turmoqliklariga ruxsat beriladi. Ulamolarimiz yana quyidagi toifalarni ham uzrliklarga qo'shganlar. Ochlik va tashnalik oqibatida holdan to'yganlar. Ya'ni o'ta qattiq ochlik bo'lgan, Ramazon ro'zasi haqida malakasi, tajribasi yo'q bo'lgan ba'zi bir insonlar borki, ro'zani tutganlaridan keyin o'ta qattiq ochlik va chanqoqlik holatiga tushib qoladilar. Shu darajada bo'ladiki, uning jismi jasadiga, uning aqliga yoki boshqa biror bir a'zosiga shikast yetishlik xavfi muqarrar bo'ladigan holda ochlik va chanqoqlik yetgan bo'lsa, unda insonlar ham ro'zani tutmasdan keyin kechiktiribroq boshqa paytda tutib berishlariga imkoniyat yaratiladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo oyat karimasida a'udhu billahi minash shaytonir rojim va la tunqu bi aydikum ila tahluka, ya'ni o'zlaringizni o'zlaringiz o'z qo'llaringiz bilan halokatga tashlamanglar deb marhamat qilgan. Inson o'zini majburlab bo'lsa ham ochlik va chanqoqlikni yengaman barimir deb sabr qanoat bilan tutaman baribir degan ma'noda ko'p mashaqqatga qoladigan bo'lsa, Allohning o'zi asrasin, bor-bori shu tufayli halokatga uchraydigan bo'lsa, o'zini o'zi halokatga tashlaganlik hukmi ostiga kirib qolish xavfi bor. Shuning uchun ham shariatimizda Ramazon ro'zasini e'tibor beradigan bo'lsak, hammaga majburiy qilmadi, balki shartlarini bayon qilib o'tildi. Undan keyingisi majburlangan kishi. Biror bir kishiga aytaylik, yuqori tarafdan, ya'ni undan kuchli bo'lgan tarafdan o'ldirish yoki a'zolaridan birini ishdan chiqarishlik bilan tahdid qilib turgan bo'lsa, ro'zasini ochishga majburlangan kishi ham uzrli hisoblanadi. Shunday holatlar, ming afsuslar bo'lsinki, yurtimiz, xalqimizni boshidan o'tdi. Xudosizlik davri tuzumida, dahriylik shuvrolar davri tuzumida ro'za tutganlarni majburlab ro'zasini ochirishdi. Hattoki ularga ko'plab jazolar ham belgilandi, azorlar berinildi. Ularni ko'zlari ko'rib, quloqlari eshitmagan darajada tahqirlandi. Ana shunday holatlarda ham ro'zani ochib yuborishlik yoki kechiktirib boshqa bir paytda qazosini tutib berishga ruxsat berilganligini ham eslab o'tishimiz kerak. Undan keyingi toifa mashaqqatli kasb egalari. Shunday mashaqqatli kasb egalari bo'ladiki, agar ular shu kasb hunari bilan hozir shug'ullanmasa, ahli oilasini nafaqasini ado etishlikka boshqa imkoniyat yo'q. Ya'ni uni yig'ib terib qo'ygan biror bir zaxirasi yo'q, oziq-ovqat zaxirasi yoki boshqa bir ishi yo'q, kasbi yo'q, yengilroq tirikchilik qiling desa yoki ularni nafaqasiga qarab turadigan boshqa bir mas'ul shaxs yo'q. Ana shunday paytlarda, demak, masalan non bo'ylar bo'lsin yoki kon qazilma holatlarida ishlayotganlar bo'lsin yoki temirchilar bo'lsin, shug'ullanmasa, shu kasbini hozir davom ettirmasa hech qanday iloji yo'q bo'ladigan holatda bo'lsa, ular ham ro'zani kechiktirib turishlari mumkin. Tajriba uchun saharni qilib, ro'zani niyat qilib boshlasalar, mabodo kuch-quvvatlari yetsa, imkoniyatlari bo'lsa, tutib yuborsalar yaxshi. Lekin shunday qilib boshlasalar u kunni yarmiga kelib yoki yarmidan o'tganidan keyin uzrli holat yuzaga chiqadigan bo'lsa, ularga jismonan o'ta zaiflik yetib, biror bir a'zosiga yoki butun boshli o'ziga halokat bo'lishi xavfi bo'ladigan bo'lsa, ro'zalarni ochib yuborib, keyinchalik tutib berishlariga ruxsat beriladi. Savolimizning keyingi bandi, kimlardan ro'za tutmoqlik saqit bo'ladi deyilgan ekan. Ro'za tutmoqlik saqit bo'lishi yuqoridagi, ya'ni hamma sharoitlari topilib ro'za unga farz bo'lgan, lekin Alloh unga dard berib majnunlik holati yetgan insonlardan ro'za tutmoqlik saqit bo'ladi. Aytaylik, ro'zani 10 kun tutdi, keyin qolganidan majnun bo'lib qoladigan bo'lsa, o'sha 10 kun tutgani yaxshi, qolgan 20 kunida majnunlik holati bo'lganligi uchun undan qazosini ham tutib bermoqlik saqit bo'lib ketadi. Chunki yuqorida biz aytib o'tdik, ro'za oqil insonlarga farz deb, buning aqlini ketganligi va majnun holatiga tushganligi, yo'liqqanligi undan ro'zani saqit bo'lishiga olib keladi.